Bitta sportsmen to'xtamasdan musobaqada orqa ketiniga yutqizib keladi. Bu tabiiy holatdagi stress keltirib chiqaradi. Ya'ni sportsmen zerikib qoladi yoki sportsmen o'ylanib qoladi. Trenirovkaga borimikin, bormaymikin yoki mendan hech narsa chiqmas ekan degan fikrlar uyg'onishi mumkin. Ana shu paytda ta'sirchan bolani qanday qilib bu bosimdan olib chiqib ketish mumkin? Xuddi shu savolga men bugun sizga kichkinagina yechim beraman. Albatta videoni oxirigacha ko'ring va tanishlaringizga bu videoni jo'natib qo'yishni unutmang. Do'stlar, birinchi o'rinda nima qilish kerak? Murabbiy. Murabbiyda juda ham katta rol bor. Ya'ni musobaqa tugagandan keyin, sportsmen yutqizgandan keyin bolaga birinchi yuzlanadigan odam bu murabbiy. Murabbiy qanday yo'l tutish kerak? Birinchi o'rinda bolaga gapirayotganda minus taraflarini emas, plus taraflarini sanab berish kerak. Ya'ni uni ruhan ko'tarish uchun. Sen zo'rsan, zo'r eding, bundan keyin ham zo'r bo'lasan. Musobaqa yutqizishlarsiz bo'lmaydi, lekin yutqizmasdan g'alabaga erishib bo'lmaydi degan gaplarni ko'proq takrorlash kerak. Undan keyin bola ikkinchi boradigan joyi bu uni uyi. Ota-onaning xatti-harakati esa bola musobaqadan yutqizib kelgandan keyin albatta uni rag'batlantirish kerak. Ya'ni ota yoki ona. O'g'lim sen zo'rsan, biz senga ishonamiz. Undan tashqari sen qiladigan ishlar juda ham ko'p. Uning uchun o'zing kuchli bo'lishing kerak. Uning uchun sen intizomli bo'lishing kerak. Mana bu yutqizishlar hech narsa emas. Bu yutqizishlar oxiri g'alabaga olib boradi. Har bitta yutqizishdan keyin sen albatta o'zingga yarasha xulosa olib, keyingi musobaqalarda xuddi shu xatoni takrorlamasliging uchun mashg'ulotlarni to'xtatmasdan borishing kerak degan gaplarni aytgan holingizda ota-ona ham, murabbiy ham agarda birdan bo'ladigan bo'lsa, albatta boladagi bosim, ya'ni ta'sirchanlik tez orada o'tib ketadi.